ham ahvolni qaranglar. Hozir men bir ish bilan keldim bu yoqqa. Akalar, ishoninglar, bu yerda 70% bankdan olib qo'yilgan mashinalar. Hammasi kreditga olingan, to'lamagan, keyin urib qayerdadir tashab ketgan. Shunaqa ahvol bo'lib yotibdi. Ham qaranglar, yangi mashinalar ham bor. Jon akalar, bankdan mashina olmaylar. Ishoning, mazangizni qochirib tashlaydi. Undan ko'rasi nasiya savdoga olish kerak. Nasiya savdoda u insonda 1 kun, 2 kun, 3 kun tushunib turadi sizni. Mashinangizni olib qo'ygan taqdirda ham u sotib oladi sizdan, aka. Qolgan pulingizni qaytarib beradi. Endi kimda qanaqa bilmadim, bizani nasiya savdochilar yoki men o'zim ham shunaqa ishlayman. Ahvolini qaranglar. Почти hammasi bankdan qaytgan mashina. Bank olib qo'ygan, to есть, qolgan pulini bera olmaydi. Все, uxladingiz boshida bergan pullaringizga ham. Shuning uchun kerak emas, jon akalar, bankdan olmaylik.